Farzandingizni aqliy rivojida befarq bo'lmaydigan onalar, yaqinroq keling, sizga zo'r taklifim bor. Bugungi kunda bolam mendan ham ko'proq ishlayapti desam, ishonasizmi? Ha, to'g'ri eshitdingiz. Mana sizga magnitli labirint. Bu o'yinchoq bilan bolangiz "Men o'zim qilaman" rejimiga o'tadi. Ranglarni teng bilmagan bola ham dizaynerga aylanadi. Xavfsiz material, magniti kuchli, bolaning qiziqishi undan ham kuchli. Keyingi o'yinchog'imiz bolangizga sonlar va hisobni qiziqarli usulda o'rgatish uchun zo'r o'yinchoq. Qurbaqa va uning qurbaqachalari sizning farzandingiz uchun zo'r mo'jiza. Logik fikrlashni rivojlantiradi, qo'l motorikasini kuchaytiradi, sonlar, ranglar va hisobni oson o'rgatadi. Ushbu o'yinchoqlarni Uzum Market onlayn savdo do'konimizda xarid qilishingiz mumkin. Bundan tashqari, o'zingiz va farzandingiz uchun boshqa foydali tovarlarni ham magazinimizdan topishingiz mumkin. Hoziroq shoshiling, o'yinchog'imiz soni cheklangan.